Boshlang'ich to'lovsiz zo'r mashina qidirib yurganlar uchun eng arzondan ajoyib taklifimiz bor. Ushbu avtomashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan, краска lari toza, balonlar zo'r holatda, порог lar taqilgan. Mana shu yerda вмятина li joyi bor, абсолютный краска lari yo'q. Тонировка ruxsatnomasi, sonsiz защита lar urilgan, salon holati zo'r, tiniq, 60 ming halol пробег, полик lari bor, Malibularni originaldan установка qildirganlar, сабвуфер lari bor, сиденье larga ahamiyat beradigan bo'lsanglar, mashina ezilmaganligini ko'rishinglar mumkin. Mashina bir qo'l mashina, benzinda harakatlangan, hamma joylari tiniq, zo'r bo'lib turibdi. Ushbu avtomashinamizni boshlang'ich to'lovsiz 6 million 400 ming so'mdan oyma-oy olib ketishinglar mumkin. Agar boshidan 400 dollar beradigan bo'lsanglar, 5 million 900 ming so'mdan chiqadi. Kimda qizig'i bo'lsa, tez aloqaga chiqib, baraka qilib yuboringlar, layk bosib, boshlang'ich to'lovsiz mashina qidirib yurgan do'stinglarga tez срочно jo'natamiz. Bunaqa mashinalar har doim eng arzonida. Bosinglar, подписка bosganlar mazza qilib baraka qilsanglar bo'ladi.